Jallodning boltasi mahbus boshini chirt uzib tashlarkan yengil zarb ila bir ayol sakratib qo'ydi qoshini. Boshqasi ingichka bo'ynini silar. Isyonkor kallasi joylangan savat millionlab ko'zlarga sanchilar qattiq. Uyiga qaytarkan navbatma-navbat xotinlar o'zicha chaynaydi mantiq. Erta yana hukm, yana bir qatl. Oddiy hol ommaga qilmaydi ta'sir. Bu yurtning shohi go'l, eri besoqol. Yagona qahramon, jallod boltasi. Bolalarning orzusi esa qachondir albatta qahramon bo'lmoq. Qahramon bo'lmoq. Bu yurtning, jallodning boltasi.